Jigar, haliyam ish oqtarib yuribsizmi? Ish oqtarib charchamadingizmi? Mana shu videoni to oxirigacha ko'ring, layk bosing, обязательно shu videoni do'stingizga jo'natib qo'ying. Do'stingiz ham ko'rib, inshaalloh kelib ishga joylashadi. Moskvadan хлеб zavoddan ish chiqaryapman. Ishni zo'ri. 120 ming rubl oylik. Kimgaki ish kerak bo'lsa, marhamat, срочный ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar, kelinglar, ishga joylashinglar. Erkak, ayol kishi 18 yoshdan to 60 yoshgacha bo'lgan akalarimizni, opalarimizni bu ishga qabul qiladi. Kelib ishga joylashsalaring bo'ladi. Ishni jinnisi, ishlarni yangisini ko'rmoqchi bo'lsalaring, обязательно kanalimga подписаться qilib qo'yinglar va shu videolarni do'stlaringizga tarqatib qo'ysalaringiz, Xudo xohlasa, do'stlaringiz ham kelib ishga joylashib oladi. Ish kerak bo'lsa, срочный ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqamiz.